Tabriklaymiz, tabriklaymiz. Bu shamol bo'yatida qayerdadir simyog'och quladi shekilli. Endi 3 kunlab ham свет bo'lmaydi. Jizzax viloyati Forish tumani Nurak mahalla aholisini aynan mana shunday elektr bilan bog'liq masala qiynaganligi yuzasidan Millarga murojaat qildi. Nevaralarim bor hozir uchta, to'rtta. Mana tagiga kirib ketib, necha marta qo'rqqanimdan o'zim mazam bo'lmay qolganda, to'g'ri. Mana Kamolov Arifni uyi mana shu chaqnash natijasida shuni ham uyi transformatorni oldida yonib ketdi. O'shandan beri halovatim yo'q. Katta yong'in bo'ldi. Tepada bir transformator bor, uni ham mana bir qo'shnimni hovlisini ichida ular nechi portlab, nechi chaqnash bo'lib yonadi. Meni o'zimniki qo'yaverasiz. Shunday yo'g'on alanga berib, mana yoqqa qarab tog'dan bo'ladida shamol. Qo'rqib, yurak ovushib o'tiramiz. Mahalladagi deyarli barcha simyog'ochlarning tagi mana shunday chirib tamom bo'lganligining guvohi bo'ldik. 1974 yil. O'shandan beri biror marta almashtirilmagan. Mana qarang, ahvolni. Ha. Agar tepasiga chiqsangiz, qulaydi. Tepasi. Transformatorni ahvolini qarang. Mana bu stolbalarni qarang. Chirib tamom bo'lgan. Shamol bo'lsa, shamol bo'lsa. Mana shu transformator shu qishloqda umuman. Nurak mahallasi свет bo'lmaydi, ana bo'ladi. Qishni kunlari endi 10 kun emas, qattiq shamol bo'lsa, bir hafta o'chadi. Mana simni qarang. Yerga tegay deb. Yana stolbalar ko'rsataman men sizga, qanday ahvol. Desangiz, qulay deb turibdi. Lekin almashtirmaydi. Bizni mahallada misol 100 ta simyog'och bo'lsa, почти 95 tasi yoramiz. Shu mahallamizga свет kelganiga 55-60 yil bo'lgan bo'lsa, shundan beri shu stolbalar turibdi. Chirib ketgan, yaroqsiz holda. Qulab ketish ehtimoli ko'p. Hozir buni men bilimcha sim ushlab turibdi. Agar sim uzilsa, stolba qulashi aniq. Mana bolalarimiz, mana bolalar o'ynaydi bu yerda. Shunday qilsak, qo'limiz yetadi. Bu yerda свет ham ko'p o'chadi. Shamol bo'lsa, свет har doim o'chib qoladi. Mana bu transformatorimiz hamisha portlaydi, tag'i yonib ketadi, atrofi yonib, bu yoqlarga ham o'tadi. Ushbu holat bo'yicha Forish tuman elektr tarmoqlari korxonasi rasmiy munosabat bildirdi. Elektr masalasi bo'yicha muammolarni o'rganib chiqqanmiz. Jami 5 kilometr elektr uzatish havo tarmoqlari hamda uchta qo'shimcha transformator punktlari o'rnatish rejalashtirilgan. Ushbu dasturlar tasdiqlangan bo'lib, dastur asosida zaruriy mablag'lar ajratilgan. Ushbu mablag'lar asosida yil yakuniga qadar ushbu loyihalarni amalga oshiramiz va aholi muammolarini ijobiy hal qilib beramiz. Elektr bilan bog'liq masala ijobiy yechim topmas ekan, biz bu manzilga yana qaytaveramiz. Oysha Isoqova, Feruza Murodova, Jizzaxdan tayyorlandi.